Qaranglar-da, birinchi o'rinda shartni tushunish muhim. Har doim. Mana odam gap gapiradi, tushunishga harakat qilasizlar-ku, to'g'rimi? Gapirgan gapini. Misol uchun, bu yerda ham xuddi shunaqa. Misol ham kimdir yozgan, kimdir u haqida nima qilmoqchi bo'lgan, gapirmoqchi bo'lgan. Uni gapini tushunish kerak birinchi o'rinda. Mana shu narsa berilgan, bundan foydalanish kerak. Berilgan narsadan nima qilish kerak? Foydalanish kerak. Ya'ni natijada A ni B orqali ifodalang degan. Ya'ni biz A ni topishimiz kerak. Topgan javobimizda nima qatnashishi kerak? B qatnashishi kerak. Tushunarli bo'ldi? Hammaga tushunarli bo'ldimi? Demak, bu uchun nima qilaman? Qaranglar-da, misol uchun agar A plus B teng agar mana qaranglar. A plus B teng 5 bo'lib qolsa, men A ni topib olsam, A barobar 5 minus B bo'ladi-ku. Mana bu jarayon A ni B orqali ifodalash deydi. Nima deydi ekan? A ni B orqali ifodalash. Mana A ni topyapman, javobda B qatnashyaptimi? Tushunarli bo'ldi? Bu yerda ham xuddi shunday qilish kerak. Lekin bu ichida A bilan B bitta ifodada yoki bitta tenglamada qatnashishi kerakmi? To'g'rimi? Bir-biri bilan mana qaranglar, agar A minus X teng 5, B minus Y teng 4 bo'ladigan bo'lsa-da, A ni B orqali ifodalang desa, men buni bir-biriga bog'lab bilamanmi? Yo'q. Nima qilib bo'lmaydi? Bog'lab bo'lmaydi. Mana bu joyda ular nima qilib bo'lmaydi? Bog'lab bo'lmaydi. Tushunarli bo'ldi? Ana endi qaranglar. Tak. Agar mana bu joyda x bo'lsa-chi. Ya'ni A minus x teng 5, B minus x teng 4. Men A ni B orqali ifodalasam bo'ladi, chunki bu ikkalasida bog'liq bo'lgan bitta nima bor? X bor. Tushunarli bo'ldi? Bir-biriga bog'lay oladigan. Bu yerdan x topib olaman. A minus 5. Bu yerdan ham x topib olaman. B minus 4. Ikkalasi bir-biriga tengmi? Bir xil ifoda bo'lgandan keyin mana bu qismlar bir xil bo'lgandan keyin mana bu qismlar ham nima bo'lishi kerak? A minus 5 teng B minus 4 bo'ladimi? 5 bu yoqqa o'tkazsam A barobar B plus 1 mana. Yana A ni topyapman, javobda B qatnashyaptimi? B'dan boshqa noma'lum harf yo'qmi? Mana bu ham A ni B orqali nima qilish deyiladi? Ifodalash. Men nima qildim hozir? Ikkalasi bir-biriga bog'liq emas edi bular. Bir-biriga nima qildim? Demak, bu yerda ham bir-biriga nima qilishim kerak? Demak, 5 ning A'inchisi barobar 3. Mana bu yerda 75 ning B'inchisi barobar 80 ekan. To'g'rimi? Mana bularni qaysida son darajasiga keltira olmayman, chunki eng kichik holatda turibdi. Mana bu kattaroqmi? To'g'rimi? Qaranglar mana. 75 ning B'inchisi 81 3 ga aylanadimi? 81 3 ga kela oladimi? To'g'rimi? 3 ning nechinchisi? 3 ning o'zi nimaga teng? 5 ga. Men bu yerda sonni almashtirib qo'ysam ham bo'ladi. Ya'ni mana bu 3 ni olamanda A ni qatnashtirish uchun 5 ning A'nchisini o'rniga nima qilaman? Keltirib qo'yaman. Mana bu yerda nechta son bor? Ikkitami? Ya'ni bitta son, bitta harf bormi? Men buni bu yerga keltirib qo'yayotgan paytim qavs ichida qo'yaman. Qavs ichida 5A ning nechinchisi? 4-inchisi emasmi? 75 ning B'inchisi barobar 5 ning 4 A'nchisimi? Mana bu ana navbat 75 ami? 75 bu 3 kara 25 mi? B'inchi darajasimi? Manda faqat 3 bilan nima qatnashish kerak? 5 mi? 25 ham 5 ning nimasi? Kvadrati. 5 ning 4 A'nchisimi? B har ikkalasiga ta'sir qiladi, lekin undan avval men 3 yo'qotishim kerak, ya'ni yana 3 nimaga teng? 5 ning A'nchisi 5 emas, to'g'ri gapiringlar. 5 ning A'nchisi ko'paygan 5 ning kvadrati, B'inchisi teng 5 ning 4 A'nchisi. Mana bu 5. Kepkasi A. Mana bu 5. Kepkasi 2. Ko'payyapti. Ya'ni menda A ta kepkan bor, yana ikkita kepka olib kelyapman. Darajaga nima qilinadi? 5 ning A plus 2-inchisi qavsdan tashqarida B'inchisi bo'ladimi? Teng 4A. 5 ning 4A'inchisi. Qavslik darajaga nima qiladi? Ko'payadimi yo qo'shiladimi? 5 ning B ham A ga ham nechiga ko'payadi? 2 ga. AB plus 2B teng 5 ning 4A'inchisi. Mana pastlari bir xil bo'ldimi? Ular nima qiladi?
AB plus 2B teng 4. Ana endi mana A bilan B'ga bog'liq ifoda hosil bo'ldimi? To'g'rimi? Mana bu jarayon xuddiki tepada qilganimizdek, mana bu yerda qilganimizdek bir-biriga nima qildim? Bog'ladim. Faqat bilgan ishimizni qilib ketdik bu yerda. Ya'ni darajalar mavzusida nimaniki o'rgangan bo'lsak, hammasini qildikmi? To'g'rimi? Darajani darajaga qo'shish, darajani ko'paytirish, daraja hammasiga tegishliligi yoki asosin maydalash, to'g'rimi? Mana bu yerda men nimani topishim kerak? A ni B orqali ifodalash uchun A ni topishim kerakmi? A ni deyapti, to'g'rimi? Demak, men A ni topishim kerak. 4A mana AB bu yoqqa o'tadimi? Ayirish bo'lib A'lar, ya'ni noma'lum A bir tomonda, B son vazifasini bajaradi, B ni o'zi bitta tomonda. Ya'ni 4A ayrilgan AB barobar 2B bo'ladimi? Ikkalasida ham A bormi? A ni qarshisidan tashqariga nima qilaman? A ni topib olsam, mana bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi, chunki o'rtada nima bor? 2B ni 4 - B'ga bo'lib bo'lmaydi, shuning uchun uni nima ko'rinishda yozamiz? Mana men A ni topdim, javobda nima qatnashyapti? Demak, javob nima bo'lar ekan? 2B taqsim 4 minus B. Mana bu A ni B orqali nima qilish bo'ladi? Ifodalash. A mana shu songa nima degani? Teng degan. Endi son emas bu. Ifoda. Mana shu ifodaga nima degani ekan? Teng degani. Tushunarli bo'ldi? Bu tenglamalardan yoki ifodalashdan hammasi tenglikdan keladi, to'g'rimi? Katta yoki kichik bo'lsa-chi, bu tengsizlik bo'ladimi? Kelinglar, tengsizligidan ham bitta misol ko'rib beraman. 38-misol. Ha, hozir ko'rib beraman. 2 ko'paygan 7 ning x'inchisi. Ha, tengsizlik mavzusidan 2 ko'paygan 7 ning x'inchisi, undan keyingi mavzu. Taqsim 7 ning 2 x'inchisi minus 1. Katta yoki teng 7 ning x'inchisi taqsim 7 ning x'inchisi minus 1. Minus 1 taqsim 7 ning x'inchisi plus 1. Mana bu kasrmi? Kasr oid tengsizligi, to'g'rimi? Kasr mavzusiga qaytamiz. Sraz. Kasr bo'lgandan keyin qaysi mavzuga qaytamiz? Kasr mavzusida o'rgangan narsalarni eslang-da. Kasr ayirish yoki qo'shish uchun avvalama ular maxrajlar nima bo'lish kerak? Bir xil bo'lish kerak, to'g'rimi? Ya'ni teng bo'lish kerak. Demak, ularni bir xil bo'lmasa, bir xil qilishga nima deyiladi? Umumiy maxraj berish. Tushunarli bo'ldi? Umumiy maxrajdan berishdan keyin tenglamalarda biz maxrajlarni tashlab yuborganmiz ko'pincha, to'g'rimi? Lekin tengsizlikda tashlab yuborishga haqqimiz yo'q. Va mana bu yerda biz biladigan oddiy tengsizlikdan farqi 7 ning x'inchisi bo'lib darajada kelayotganimi? O'sha narsani men yo'q qilmoqchiman. Menga nima qilyapti? Ortiqchalik qilyapti. Nima qilaman? Savol. Nima qilamiz? Ya'ni mana shuni yo'qotish uchun uni belgilab olamiz. Ya'ni qandaydir t deb belgilar. Hammasini t deb belgilash shart emas. Ko'ngilga kelgan harf orqali nima qilsang bo'ladi? Belgilasak bo'ladi. Ya'ni misol uchun x, y, z lekin x qatnashgan narsani o'sha narsa bilan nima qilib bo'lmaydi? Belgilab bo'lmaydi. Ha? Xohlasak Elshotdek harf bilan belgilab bo'ladimi? Mana. Mana bu ham bo'ladimi? Mana bu ham bo'ladimi? Mana bu ham mana bu, lekin oldida ikkisi bo'lgani uchun darajada 2 bo'lyapti. Bu degan kvadrat deganimi? Y ning nimasi? 2y taqsim y kvadrat minus 1 katta yoki teng y taqsim y minus 1 minus 1 taqsim y plus 1. Mana bu tomonni qaranglar-da. Tak, y kvadrat minus 1 o'zini y minus 1 y plus 1 deb ko'paytirishlar ajratsam bo'ladimi? Y qisqa ko'paytirish formulasidan y plus 1. Demak, mana bunda y minus 1 ham bor, y plus 1 ham bor, to'g'rimi? Mana bu yerdachi y minus 1 bor, unda y plus 1 bormi? Yo'q. Demak, nimaga ko'paytiramiz? Bunda y plus 1 bor, y minus 1 bormi? Yo'q. 2y taqsim y minus 1 y plus 1 katta yoki teng y ga y ni ko'paytirsam y kvadrat, y ga 1 ko'paytirsam plus y minus
Birni ko'paytirsam o'zi bo'ladi. Y faqat minus o'zidan keyin mana minus nima qiladi? Plus o'zgartiradi 1. Taqsim y minus 1. Mana bu y'lar qisqarib ketadimi? 2y mana y minus 1 y plus 1. Un mahraj berdik-ku, o'ziga o'zi nima qiladi? Ko'payadi. 2y taqsim y minus 1 y plus 1 katta yoki teng y kvadrat plus 1 taqsim yana y minus 1 y plus 1. Ana endi qaranglar-da, tak. Mana bu mahrajlar bir xil bo'lib tashlab yuborish haqqim bormi? Yo'q, bekorlar 5 tasini aytibsizlar. Bu tengsizlik bu. Sababi nimaga? Men tengsizlikda agar musbat sonni tashlab yuborsam yoki bo'lib yuborsam yoki qisqartirib yuborsam, mana bu ishora o'zgarmaydi musbat sonda. Ammo manfiy son bo'lsa-chi, o'zgaradimi? Lekin mana bu y minus 1 musbat yoki manfiyligini aytib bilasizlarmi? Yo'q. Demak, men musbat yoki manfiyligini bilmasdan yoki 0 mi yoki yo'q, uni bilmasdan to'xtatib tashlab yuborib bilamanmi? Haqqim bormi? U haqida o'zimni fikrimni, o'zimni izohimni gapira olmasdan, ya'ni men misol uchun Elshotga qarab, Elshotga kelib, Elshot haqida Behruza uni bilmasdan to'xtab, Elshot yomonlash haqqim bormi? Yo'q. Balkim yaxshi odam bo'lishi mumkin. Balkim haqiqatan ham yomon bo'lishi mumkin. Lekin men u haqida fikr bildirishga, tanimagan odam haqida fikr bildirishga meni haqqim yo'q. Demak, nima qilaman? Mana bunga avval baho beramiz. Bu qanday tengsizlik? Oddiy tengsizlikmi? Oraliq usulmi? Biz ikki xil tengsizlik bilamiz. Oraliq usuldagi ishlanadigan tengsizlik va oddiy tengsizlik. To'g'rimi? Demak, oddiy tengsizlikda faqat noma'lumning o'zi keladi. U mahrajda ham kelmaydi, unda daraja ham bo'lmaydi. Ya'ni daraja bo'ladi, kvadrat, kub, yuqori daraja kelmaydi. Lekin bu yerda mahraj bormi? Yuqori daraja ham bormi? Demak, oraliq usuli. Oraliq usulda har doim bitta tomon nima bo'lishi kerak? 0 bo'lishi kerak. 0 bo'lish uchun mana bu qismni bu tomondan nima qilib o'taman? Yaxshi. 2y taqsim y minus 1 y plus 1 ayrilgan y kvadrat plus 1 taqsim y minus 1 y plus 1. To'g'rimi? Katta yoki teng nimadan? 0. Ayirib yuborsam minus y kvadrat plus 2y plus minus 1 taqsim y minus 1 y plus 1. Nima qildim hozir men? Mahrajlar o'zi bir xil edi, to'g'rimi? Tepadan tepa nima qilaman ayriladi? 2y dan ayirishim kerak o'zi buni, lekin y kvadrat darajasi yuqori bo'lgani uchun uni nima yozaman? Birinchi yozaman. Y kvadrat oldidagi ishora minus edi, mana minus. Minus o'zidan keyingi plyus ham o'zgartiradi. 1 ham oldi, minus bo'ladi, mana minus. 2 ni oldi, plyus edi, mana plyusligicha nima qildi? Qoldi. Muhimi ishoralar joyini almashtirganda ishorani o'zgarmasligi. Demak, ana endi katta yoki teng 0. Minus olib chiqsam minus y kvadrat minus 2y plus 1 taqsim y minus 1 y plus 1. Katta yoki teng nimadan endi 0. Minusga bo'lib yuborsamchi. Y kvadrat minus 2y plus 1 taqsim y minus 1 y plus 1. Kichik yoki teng 0 dan bo'lib qoladi, chunki manfiy soni bo'lsam, mana kattasi kichikka nima qiladi? O'zgaradi. Ana endi oraliq usulda bitta tomon 0 bo'ldimi? Bo'ldi. Ikkinchi tomon nimalar ajratish kerak edi? Ko'paytuvchilar. Past o'z ko'paytuvchilar ajratilganmi? Tepani ajratsam, tepaga qarang, a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat. B ni o'rnidan 1 bo'lgani uchun mana bu yer yozishim emas. Shart emas. Shuning uchun a minus b ni kvadratim, ya'ni y minus 1 ning qavs taqsim y minus 1 y plus 1. Kichik yoki teng nimada 0. Ana shu joyida yana qaranglar. Sizlar y minus 1 kvadrati bilan y minus 1 nima qilmoqchi bo'lasizlar? Qisqartirmoqchi bo'lasizlar. Yo'q, bo'ladi. Nimaga bo'lmaydi? Bittasini qisqartirib yuborsa bo'ladi. Faqat bitta joyga ahamiyat bering. Y minus 1 qayerda? Mahrajda. Va mahraj 0 bo'lishi mumkinmi? Yo'q. 0 sonini qisqartirish mumkinmi?